Amerika Qo'shma Shtatlarida ijodiy guruhimiz bilan avvalo Washington, poytaxtda joylashgan Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Departamenti ta'lim va madaniyat ishlari byurosida safarda bo'ldik. Bu Amerika Qo'shma Shtatlarining global ta'lim tarmog'i bo'lib, ular Amerika ta'lim dargohlari haqida maslahat beradigan Davlat Departamenti markazi hisoblanadi. 550 nafar maslahatchi 180 ga yaqin mamlakatlarda faoliyat olib boradi. Asosiy maqsadi Amerika Qo'shma Shtatlaridagi ta'lim dargohlari haqida ma'lumot berish, chet ellardagi o'qishga qiziqqanlarga o'qish imkoniyatlari haqida kengroq yo'l-yo'riq maslahatlar berishdan iborat. Ta'lim markazi Amerika Qo'shma Shtatlaridagi 4700dan ortiq oliy ta'lim maskanlari haqida chet ellarda ma'lumotlar berish, ana shu universitetlarda o'qish bahosi, moliyaviy ma'lumotlar, o'qishga kirish, ariza berish tartiblari. Qolaversa, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi daraja beradigan universitetlar haqida batafsil ma'lumotlarni talabalarga yetkazadi. Ko'rsatuvimiz davomida Davlat Departamenti ta'lim va madaniyat ishlari byurosi rahbari Alfred Bol janoblari bilan hamfikr bo'ldik. So Education USA is the United States. Markazimiz Amerika Qo'shma Shtatlarida o'qimoqchi bo'lgan, lekin moliyaviy yordamga muhtoj talabalarga keng ma'lumotlar beradi. Agar bizning YouTube'dagi manzillarimizni kuzatsangiz, talabalar savollarga javob olishlari mumkin. Qanday universitetlarda yordam dasturlari, stipendiyalar haqida ma'lumotlar beriladi. Juda ko'p universitet va kollejlarda xalqaro talabalarga stipendiyalar beriladi. Bunday ma'lumotlar bo'yicha markazlar maslahat berishlari mumkin. Qolaversa, shunday universitet va kollejlar ham borki, ta'lim davomida moliyaviy jihatdan o'qishning yarmini, ayrim holatlarda esa to'liq qoplashi ham mumkin. Bu ularning ichki qoidalari bilan bog'liq. Shuni alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Markaz maslahatchisi asosan chet ellardagi Amerika Qo'shma Shtatlari elchixonalarida maslahat muloqotlarini xilma-xil ko'rinishda amalga oshirishi mumkin. Individual, guruh bo'lib sessiyalar o'tkazish, veb-chatlar yoki Skype orqali ham bo'lishi mumkin. Bu muloqot ko'rinishlari har holatda o'ziga xoslik kasb etadi. Har oyda bir guruhlar, talabalar, o'qishga qiziqqanlar ushbu taqdimotlarda qatnashadilar. Umumiy ma'lumot olgandan keyin ularda tasavvur hosil bo'ladi. Ularga avvalo Amerikada o'qish imkoniyatlari haqida umumiy ma'lumotlar beriladi. Talaba biror yo'nalishga qiziqsa, talaba maslahatchi bilan yuzma-yuz intervyu o'tkazib, o'zini qiziqtirgan savollarga javob olishi mumkin. Ko'p hollarda markazlar Amerika Qo'shma Shtatlari elchixonalarida joylashgani uchun katta respublikalarda, viloyatlarda yashaydigan talabalarga markazga borish qiyin bo'lishi tabiiy. Bunday holatda Amerikada o'qishni xohlagan talabalar internet, veb-chatlar, qolaversa telefon orqali ham maslahat olishi mumkin. Keyingi fikrim, talabalar mustaqil o'rganib, dasturlarda qatnashishi mumkinmi, yo'qmi shu haqida to'xtalmoqchiman. Jamoatchilik bilan aloqalar bo'limlari almashinuv dasturlari haqida keng ma'lumotlar beradi. Masalan, Fulbright dasturi. Talaba mustaqil ravishda izlanib, internet orqali barcha universitetlarning o'z veb-saytlari haqida ma'lumotlar oladi. Markazlar qanday qilib ariza topshirish, siz mana bu universitetga borishingiz kerak deb aytmaydi, balki falon sohada o'qishga imkoniyat bor deb ayta oladi va sizni yo'naltiradi. Biz Amerika Qo'shma Shtatlari elchixonasida ishlayotgan maslahatchilarimiz ishidan faxrlanamiz. Ular doim o'zlarini rivojlantirib borishadi. Qanday maslahat kerak bo'lsa, tayyor turishadi. O'z iqtidorlari ustida ham har doim ishlab, talabalarga kerakli barcha maslahatlarni berishga tayyor ular. O'zbekiston bilan hamkorlik haqida gapiradigan bo'lsak, O'zbekistonda ham juda ko'p universitetlar bor. Amerikaliklar ham O'zbekistonga borib o'qishlari uchun yetarlicha sharoitlar yaratilsa, xursand bo'lar edik. Bu yo'lda o'zbekistonlik talabalar uchun ta'lim markazi maxsus va zarur markaz bo'lib qoladi. Ular markazga qancha ko'p murojaat qilib, Amerikada o'qish imkoniyatlari bilan tanishsa, ularning imkoniyatlari oshadi. Umid qilamanki, mamlakatingiz bilan ta'lim bo'yicha hamkorliklarimiz yanada yuqori bosqichga ko'tariladi. George Washington universitetida xalqaro ta'lim bo'yicha professor o'rinbosari Bernard janoblarining aytishicha, u faoliyati davomida 3 ta yo'nalish bo'yicha tadqiqotlar olib borgan. Ya'ni, Amerikaga xalqaro talabalarning kelishi, amerikalik talabalarning boshqa davlatlarga borishi va Erasmus dasturi bo'yicha Yevropa davlatlarida o'qish nazarda tutiladi. Bernard janoblari ushbu tadqiqotlaridan tashqari o'qish imkoniyati nisbatan cheklangan qatlam, migrantlar, qochoqlarni ham qanday qilib ta'limga jalb qilish bo'yicha izlanishlar olib borgan. Suhbat jarayonida xalqaro talabalar haqida qiziqarli raqamlarni biz bilan o'rtoqlashdi.
Right now, about 325,000 Americans. Open Doors nomli xalqaro ta'lim muassasalarini tahlil qiluvchi tashkilotning raqamlariga asosan 2015-2016 yillarda xorijda 325 mingdan ziyod amerikalik talabalar chet el universitetlarida tahsil olgan. 2015-2016 yillarda noma'lum sabablarga ko'ra amerikalik talabalarning chet elda o'qish darajasi 3.8%ga o'sgan. Ular asosan Yevropa davlatlari, Buyuk Britaniya, Italiya, Ispaniya, Fransiya va Germaniyada tahsil olishadi. Biroq amerikalik talabalarning Lotin Amerika va Karib dengizi davlatlariga borib o'qish darajasi oshib bormoqda. Open Doors tashkiloti ma'lumotlariga qaraganda, amerikalik talabalarning 8.6% Xitoyga borib o'qishi kamayib, Germaniyaga borib o'qishi sezilarli darajada oshgan. Amerikada 20 milliondan ortiq talaba bo'lsa, 2016-2017 yillardagi ma'lumotlariga qaraganda, 1.8 million xalqaro talabalar Amerikada o'qimoqda. 11 yildan buyon Amerikada o'qishni xohlagan talabalar soni har yili ortib bormoqda. Xalqaro talabalarning eng ko'p qismi, ya'ni yarmi Xitoydan. O'sib borayotganlar soni esa hindistonlik talabalar bilan bog'liq. Undan keyingi o'rinlarda esa Janubiy Koreya, Saudiya Arabistoni va Kanadadan kelayotgan xalqaro talabalardir. Xalqaro talabalardan Amerika Qo'shma Shtatlariga olib kirilayotgan mablag' 2016 yilda 39 milliard dollarni tashkil etgan. O'z-o'zidan bir savol tug'iladi. Xo'sh, bu xalqaro talabalardan yana qanday foyda bor? Tahliliy javobimiz shunday. Ular o'qishlari davomida zarur bilimlarni olib, ham Amerikaga bu borada qandaydir foyda keltirishadi. Masalan, ovqatlanish, savdo xarid, turli xizmatlardan foydalanadi, ijara olishadi va hokazo. Qolaversa, xalqaro talabalar universitetlarda olib borilayotgan tadqiqotlarga ham yordam berishadi. Magistratura, doktorlik darajasida o'qiyotgan talabalar, STEM, biznes sohasidagi talabalar tadqiqotlarga o'z bilim va tajribalari bilan ham ishtirok etishadi. Amerika Qo'shma Shtatlari ta'lim tizimi va bu sohaga kiritilayotgan yangiliklar bo'yicha dunyoning yetakchi mamlakatlar qatorida turadi. Buning eng asosiy sabablaridan biri ilm berishda yangiliklarni ta'limga innovatsion texnologiyalar va zamonaviy usullarda olib kira olinayotganidadir. Bloomingtondagi Indiana universiteti baholash markazi direktori professor Jon Hitchcockdan ta'lim sohasida ta'lim siyosati tahlili hamda ta'limda yangi uslublarni qo'llash texnologiyasi mavzusida intervyu oldik. The center has about a dozen staff. Markazimizda ikkita eng asosiy vazifa bor. Birinchisi tashqaridan turib moliyalashtiriladigan dasturiy baholash loyihasini amalga oshirish. Ikkinchisi esa ta'lim sohasida ta'lim siyosati tahlilidan iborat. Dasturni baholash loyihamizdan asosiy maqsad ba'zi qiziq loyihalarni o'z ichiga olishi mumkin. Masalan, boshlang'ich maktablarda matematikadan dars o'tishda yangi vositani qo'llamoqchimiz. Bizning maqsadimiz o'sha darsga yangi uslublarni qo'llash, joriy etilgan uslubdan qanchalik farq qilishini baholashdan iborat. Ikkinchi loyihada maktablarda ta'lim siyosatining qanchalik to'g'ri ekaniga real baho berish. Odatda baholash natijalari majburiy xarakterga ega emas. Bizdan yuqori turuvchi tashkilotlarga o'z xulosalarimizni taqdim etamiz. Baholovchi mutaxassis sifatida qaysi o'quv dargohida qaysi uslubdan foydalanish ko'proq foydali bo'ladi degan tizimni shakllantirib berishimiz mumkin. Lekin bu xarajatlarni talab qiladi. Bunga hamma ham rozi bo'lavermasligi mumkin. Formativ va summativ baholash degan tushunchalar mavjud. Deylik, siz restoranga bordingiz. Oshpaz qandaydir yangi sho'rvani tayyorlamoqchi. Tabiiyki, taom tayyorlash Oshpaz qandaydir yangi sho'rvani tayyorlamoqchi. Tabiiyki, taom tayyorlash jarayonida tuzni tatib ko'radi. Bu holatda u qandaydir ma'lumotni o'zi uchun olayotgan bo'ladi. Bu ma'lumotlardan qaror qabul qilishda foydalanadi. U sho'rvaga tuz tashlash orqali uning ta'mini yaxshiroq qilishga erishadi. Bu biz aytgan formamizga tegishli. Ya'ni asosiy maqsad shuki, sho'rvani mazali qilish. Agar biror xaridorga sho'rva yoqsa, bu haqda boshqa do'stlariga ham aytadi. Bu narsani fan tilida summativ baholash tizimi deb aytamiz. Jarayon qanday ketishi haqida aytsak, baholashda birinchi o'rinda nimani baholayapmiz? Uni shunchaki baholayapmizmi yoki o'sha uslubni rivojlantirishga yordam bermoqchimizmi degan savolni o'rtaga tashlaymiz. Lekin ustuvor maqsadni aniqlab olish lozim. Masalan, matematikadagi yangi usulni formativ baholashga yondashmoqchiman. Men bu holatda birinchi bo'lib yangi metodni o'qituvchilar to'g'ri
tushunyaptimi degan savolni beraman. Bu yerda qandaydir barqarorlik bormi? Bo'lsa nima uchun? Agar o'qituvchilar tushunmayotgan bo'lsa, sababi nimada? Balki yangi metodga ishonmayotgandir. Biz yangi metodni qanday qilib amalda qo'llash bo'yicha yetarlicha ma'lumot bermagandirmiz. Shu tariqa maqsadimiz baholashda turli tomondan savollar bergan holda barcha aspektlarni inobatga olib, o'qituvchiga yangi uslubning qanchalik hayotga tatbiq etish bo'yicha unga yordam berib, u bilan hamkorlik qilamiz. Bu xuddi sho'rva misolidagi kabi, sho'rvaga yana ozroq tuz solish kerakmi yoki yo'q deganga o'xshaydi. Bizning yana bir asosiy maqsadimiz o'sha o'qituvchiga o'zi tanlagan metodni takomillashtirish va chin ma'noda hayotga tatbiq etishda unga yordam berishdan iborat. Yana bir tomoni, bizning xaridorlarimizni talabalar deb olaylik. Bu yerdagi talabalarimiz yangi qarashlarni, yangi yondashuvlarni boshqalardan ko'ra ko'proq o'rganishadi. Juda ko'p bu borada strategiyalar mavjud. Bittasini aytmoqchiman. Misol uchun bir dasturga 50 nafar o'qituvchini jalb qilish mumkin. Ularning 25 nafari yangi joriy etilmoqchi bo'lgan uslubni amalda qo'llasa, 25 nafari ular dasturlarni o'z auditoriyalarida davom ettiradi. O'qish jarayonida har ikki guruhdagi ta'lim bir-biridan farq qilmayotgandek tuyuladi. Tasavvur qilaylik, yil davomida har ikki o'qituvchi o'z auditoriyasiga yangi yoki avvaldan foydalanib kelayotgan uslubda darslarni davom ettiradi. Farqi bittasi yangi uslubni ishlatyapti xolos. Lekin yil oxiriga kelib, natijalarni baholashda yangi uslubdan foydalanayotgan o'qituvchining talabalari matematikadan yuqori baho olishgan bo'ladi. Bu o'sha yangi uslubni joriy etgan o'qituvchining talabalari yaxshi baholar olishda muvaffaqiyat bo'layotgani summativ baholashga misol bo'ladi. Haligi sho'rvaga qaytsak, xaridor menga sho'rva yoqdi deb boshqalarning restoranga jalb etishga yordam berganini anglatadi. Biz qaror qabul qilishda ilm fanni birinchi o'ringa qo'yamiz. Yangi yo'nalish bo'yicha o'qiyotgan talaba eski standart bo'yicha o'qiyotgan talabadan kamroq baho olishi ham mumkin. Bu holatda o'sha metoddan foydalanish kerak emas. Shuningdek, yangi uslubni joriy etish xarajatlari mavjudligini ham inobatga olish lozim. Tadqiqotning maqsadi yangilikni turli jihatlardan baholashdan iborat. Baholashga noto'g'ri yondashmaslik lozim. Bunda asosiy mezon uni har tomonlama baholashga qaratiladi. To'g'ri va yaxshi qaror qabul qilish uchun esa yaxshi fikrlash, yaxshi fakt va yaxshi ma'lumot kerak bo'ladi. Bizningcha, hozirgina professorning intervyusida keltirilgan aniq tahlillarga asoslangan metodlar, innovatsion takliflar, misollar bizning mamlakatimizda ham amalga oshirilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Buning uchun ayni kunlarda Amerika Qo'shma Shtatlarida o'z bilim va malakalarini oshirayotgan Indiana universitetida talabalarga o'zbek tilidan dars berayotgan Navoiy viloyati farzandi Alisher Hamidov, namanganlik yosh izlanuvchan pedagog Yelena Mustayeva, ilmiy izlanish olib borayotgan jizzaxlik vatandoshimiz Sharifa Jurabayeva, 5 tilda bemalol so'zlasha oladigan hozirda masofaviy ta'lim borasida ilmiy ish ustida izlanish olib borayotgan Umida Hikmatullayevalardek boshqa mamlakatlarda tajriba to'playotgan minglab vatandoshlarimizning bevosita ko'magi va fidoyiligi zarur.